Umrimda birinchi marta ichishim-ku. Ichgan odam sher bo'ladi deb eshitganman, nommi? Shu ichib o'tirgan vaqtimda telefonlarimni o'chirib qo'yapsizmi? Nachun? O umiddan ham o'tibni telefonni so'kib tashlash mumkin-da. Uying eshiklarini ham ilib qo'yapsizmi? Nachun? Chiqib uyingga borib urib tashlashim mumkin, murdasini yirtib tashlashim mumkin. Bugun biz bunyat bilan aroq ichakmiz-la. Ko'zimga ko'rinadigan bo'lma. Lopingni yirtib tashlashim mumkin sen kompotni. Ha. O Instagram, Telegramlarni ham o'chirib tashlashmi? Yaxshi, ay, nachun? O Maftunda ham по-любому ne desiz deb yozadilar. Shu kunlarda o'zi aytib turgan ishlari ish o'rmay turibdi-da. To'g'ri, pashi deb berishim mumkin-da. Ha, bunyod ne desizlar? O Bobbidan telefonlamaydi. Yuribmiz. Bobbi bir kasa ichadi, bir chalak bo'lib qoldi. Ha, qo'ydim Bobbi. Bu gece bu gece bu gece teli ince yakına gel görüm. Atana bizani sochib tashladi ishon. Bu durishini tashlab kirzamiz uyina. Men ichgan vaqtda yetishim icholmaydi, bilasizlar, dim ham ichib qo'yaman. Jim o'tir. Shap bo'lsam kirzamiz, men kitimman kuyma. Vallahi o'ynatmang. O'ynatmang. Men yomonman. Voy, kesti. Shap tursizlar? Endi ko'chada qizlar ko'p. Bobur aka birov ejash qo'ymasin deb keldik, keling. Mana qizlar yezashtirib qo'ygan bolalarmanmi? Gitaringlar. Yurjon, lekin. Shuni ayting, dum dala bo'yi boqish güzel. Rengim bir musurlara o'xshaydi. Voy voy. Ne degan og'zing yomon sani, Maftun? Bu rasmdan chiqib ketdi. Indamasam bir ikki kunlar urarsan ham meni. Voy voy. So'kasan deb qo'rqib ketma. Na so'kmading, dalbo'b desang bo'ladi-ku. Musurda. Ey bola, qoch. Maftun so'kadi hozir. Boshlandi. Inson ishonch bormi? So'kib boraversan, sen og'zingdan chiqib ketaveradi-ku sen dalbo'b desan. Party like a rock star, look like a movie star. Mazasi yo'q mana. Aytibman-ku, mazasi yo'q deb. Depressiyaga kirganmi, bir psixologga ko'rsatish kerak menimcha. Родной, necha kun stressda yurdim. Ishlarim yurishmay. Biring psixolog demadingiz-da lekin. Qachon stressga girding sen? Kasalmi keyin? Doktorga ko'rsatamizmi yo? Aytganim qizinim. Pochang shamollanidan bir oy bo'ladi. Bundan ko'ra o'zing doktorga ko'rin. To'g'ri aytibdi lekin Bobbi. Menimcha biroz sevib qolaman bu. Ava o'zingga o'xshab kompot. Ya birov shantaj etib yuribman keyin. O uy tomon pishishi bilan ko'p bor deganlar aytib turadi-da. Zaponlarni tarqatib yurgan bo'lsa. Ochmay keyin bir yaxshiroq ovqat berib ko'ramizmi yo yo qimmatroq nalar bor-ku, uni 500-600 ming so'm buni eldan tashlab. Yo'q, ey, Bobbi o'tlashtirding endi. Endi dim o'tlashtirding. Mana rangina qara. Bu oxirgi marta normal ovqat yeganini ko'rmadim. Rangi ochib turibdi buni. Endi sen rangga qara. Qachon oxirgi marta normal ovqat yeding? Ochman men. Men ochman. Kim tomon ey? Gaplashmayman qizlar bilan. Aka turing, aka turing. Dejin aytib o'tiraman. Gaplashmaydi. 10-martadan bir o'ylab ko'rishimiz mumkin. Men Meryamda qizlar bilan gaplashib lo'q o'xshamayman. Qizlar ham jillamas. Men pulim ko'pligini biladi, shunga uraveradi. Nozima Alo. Rossiyada. Nazima Bobur Rossiyada 10-da keyin keladi. Men o'tma. Maftuna qaraydi, men yo'qda. Alo, Maftuna sen yoting bormi? Pasholda. E, pashola.